yo'ldagi ko'ngilsizliklar albatta dilni xira qiladi. Yangi davr dasturining avvalgi sonlarida yurtimizda 1 yil davomida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalari natijasida vafot etganlar soni keskin ortganligi haqida ma'lumot bergan edik. Aynan shunday, transport vositasini mast holda boshqarish ham ana shunday o'lim bilan bog'liq hodisalar soni ortishiga sabab bo'lyapti. Jizzax viloyatida o'tkazilgan reyd davomida ham mast holda avtomashina boshqargan haydovchilar aniqlandi. Mana bu siz tasvirda ko'rib turgan Cobalt rusumli avtomashina haydovchisi yo'l patrul xizmati xodimlarini ko'rgan zahoti qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib qochishga urindi. Albatta, xodimlarning hushyorligi sababli mudhish hodisaning oldi olindi. Qancha miqdorda ishdingiz aka? 2 bela ishdim. Uyga qaytib keldim, ish tugatdi, ozroq ishdik. Gaz ugorlari bor, shuni yuvadi deb o'zim sog'liq uchun ishdim. Qancha tekstirgacha tekshirganmizda? 0.13 foiz. Mana bu kadrlarda esa spirtli ichimlik ta'siri ostida mast holatda avtomashina boshqargan haydovchi narkolog vrachning talablariga bo'ysunmasdan spirtli ichimlik iste'mol qilmaganligini ta'kidlamoqda. Xodimlar esa haydovchi o'ylagandek mas'uliyatsiz emas albatta. Ham mashqlarimizda alkotestlarimizda pushtdan bosh tortganligi sababli klinik belgilarga asoslanib alkogolda mast holatda berildi. Afsuski, mana bu haydovchi o'zining kimligini anglay olmaslik darajasida mast holatda avtomashina boshqargan. Tabiiyki, yo'l transport hodisasi sodir etish hatto kimlarningdir hayotiga nuqta qo'yib qo'yishi mumkinligini o'ylashga uning holi ham yo'q. Alkotestlarga puflaganda 0.86 promil chiqibdi. Mashqlarimizni bajartirganimizni ko'rganman. Alkogoldan mast holat aniqlandi deb o'z aytdi. Siz harakatlanib kelayotgan vaqtida to'xtatib tekshirilganda spirtli ichimlik hidi kelgani sabab narkolog huzuriga taklif qilindi. Narkolog huzurida alkogol ichimlik iste'mol qilgani aniqlandi. Birgina Jizzax viloyat hududida joriy yilning shu kuniga qadar 841 holatda transport vositasini mast holatda boshqargan haydovchilar aniqlangan va albatta ularga nisbatan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, sud idoralariga yuborilgan. Sud idoralari tomonidan 732 haydovchiga nisbatan transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etilgan bo'lsa, 109 nafar haydovchilarga nisbatan jarima jazolari belgilangan.